Assalomu alaykum aziz mutaxassislar. Mana bugun xudo xolasa Bikeland uzda yangiliklar joriy qilinyapti. Bikeland do'konimiz oldidamiz. Endi urular. Hayot ekan bilan bir suhbatlarni olsak. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Hayot aka, yaxshimisiz? Yaxshi dam oldinglarmi? Charchamayapsizlarmi? Bir yangiliklar bilan tanishtirib o'tsangiz bizani endi. Yangiligimiz bor. Aynan shu mutaxassislarga bop yangilik. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Xudo xolasa 15-chi, 16-chi, 17-chi iyul kuni ilk bor O'zbekiston bo'yicha barcha mutaxassislar birlashgan holda enduro bo'yicha musobaqa tashkil etyapmiz. Va musobaqada xudo xolasa 16-chi kuni ertalab start beriladi. Buning uchun 15-chi kuni biz Arashan bloqni atrofidagi joylarda dacha olganmiz va o'sha yerda lager qilamiz. Xudo xolasa musobaqada ishtirok etish uchun hech narsa talab etilmaydi. Atiga faqat 100 ming so'm nominal ravishda bizda rekord bor belgilab qo'yilgan, chunki musobaqada bo'lgan xarajatlarning ba'zilarini bir qismini qoplash maqsadida tashkil etilgan. Bundan tashqari nima talab etiladi musobaqada ishtirok etish uchun? Bu albatta mototsikl bo'lishi kerak. Mototsiklni ham enduro shart emas. Agar mabodo mototsiklga qiziqishingiz bo'lsa, mototurizmga qiziqishingiz bo'lsa, va o'sha marshrut o'taman desangiz ham, oddiy mototsiklda o'tish imkoniyati bor. Buning uchun biz alohida avvalambor uchastniklarda, ya'ni soyunovaniyada ishtirok etadiganlarni alohida start beramiz va mototxavoslarni orqasidan ham alohida start beramiz. Barcha ishtirokchilar uchun sovrinlar belgilab qo'yilgan. Xohlasa hamma taqdirlash marosimida ishtirok etadi. Asosiysi nimalar kerak bo'ladi? Bu albatta aytganimizdek mototsikl, ikkinchisi bu issiq kiyim kerak bo'ladi va iloji bo'lsa agar palatkasi kerak bo'ladi. Chunki Arshan buloqda o'sha 16-chi kuni soyunovani boshlangan kuni kechqurun borib Arshan buloq o'zida, ya'ni bu dengiz sathidan 3360 metrlar atrofida balandlikda bo'ladi va kechqurun o'ta sovuq bo'ladi o'sha joyda. Shuning uchun issiq kiyim va palatkalar taklif etamiz. Issiq kiyim, palatkalar qolgan barcha proviziyalarni biz alohida mashinadan tashkil etilgan mashina olib chiqib beradi tepada. Siz faqat oddiygina o'z mototsiklingizda ishtirok etasiz. Shuning uchun barcha kim qiziqadigan bo'lsa, butun respublika bo'yicha xudo xolasa ko'p viloyatlardan ham mutaxassislar kelishyapti. Juda chiroyli qilib uchun musobaqani o'tkazish niyat qo'yganmiz va birgalikda xudo xolasa o'tkazamiz. Shuning uchun kimgaki niyat bo'lsa agar musobaqada ishtirok etib, albatta taklif etib qolamiz. Qo'shimcha yana ma'lumotlar uchun videoning izohini tagida biz telefon nomerlarimizni qoldiramiz va o'sha telefon nomerlar orqali telefonlashib siz qo'shimcha ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Arashan blogdagi mashhur bo'yicha yana qo'shimcha ma'lumot olaman deganlar, biz o'tgan yilgi videomiz bor, biz mototurni tashkil qilganmiz o'tgan yilda va o'sha mototurda batafsil o'sha mashhurlarni ham o'rganib chiqish imkoniyati mavjud bo'ladi hamda o'zidan o'zi ushbu mashhur nimani o'zidan ifoda etadi degan savolga yaxshigina javob olishingiz mumkin bo'ladi. Uni ham izohda ssilkasini qoldiramiz. Bu YouTube kanalimizga, Bikelanding YouTube kanaliga o'tib, o'sha videoni tomosha qilib, Arashan blog to'g'risida ko'proq informatsiya olishga imkoniyatingiz bo'ladi. Siz bilan Arashan blogda saylovlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Endi qo'shimchalar bor, mana xudo xolasi bizani Arashanga chiqadiganlar mototsiklni profilaktika qilish maqsadida mana zapchastlarimiz bor, xudo xolasa i pokrishkalarni ham yaxshi pokrishkalar kelgan mana shinalar. Mana enduristlarniki 21 18 shaharda yuradiganlarga mana sport street hammasi. Endurasi yo'llarga enduralar ham bor bu yerda. Enduralarni dodo xo'jalari bor. Xudo xolasa bo'yi pastroq insonlarga pitbike bor. Bu ham o'sha 250 litrli 300 litrlardan qolishmagan holda tortadi bemalol. Bo'yi pastroq kelgan. Mana enduralarimiz Lifan 250, Bikelanddan CBS 300, CBS 300 daholasi eng zo'ri bor. Endi kvadratsiklda chiqadiganlar bo'lsa, kvadratsikllarimiz ham bor. Bu yerda eng zo'ri mana bu. NC 300 motor, sportivni korobka, sportivni disiplina korzina 74 poshun bilan. Mana mana bunda chiqsanglar, 77 poshun, 74 u yoqda edi. 77 poshun. Bunda emas, bunda tuning komplekt zavod o'zidan ustanovka qilingan big bor kit, bu 184 bo'ladi. 84 diametr poshun. Biz NC 250 motor, lekin 300 lik big bor kit qo'yilgan. Ana shuncha informatsiya. Bikeland super. Hammalarni Bikelandda kutib qolamiz. Salomat bo'lasizlar. Salomat.